الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شاهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون इस आयत का तर्जुमा ये है कि रमज़ान का महीना ushbu oyatlar mazmuni quyidagicha. Ramazon oyi insoniyat uchun bir buyuk hidoyat va hidoyat tafsiloti hamda haq va botil o'rtasida farq qiladigan amallardan iborat bo'lgan oyat alomatlar sifatida Qur'on nozil etilgan oydir. Bas sizlardan kimki bu oyni ko'rsa, uning ro'zalarini tutsin. Va kimki bemor yoki safarda bo'lsa, shuncha kun miqdorida boshqa kunlarda ro'za tutishi lozim. Alloh sizlarga yengillik istaydi va sizlarga og'irlikni istamaydi. Va bu kunlar sonini osonlikcha to'ldirishingizni istaydi. Va sizlarni hidoyat qilgan uchun Allohga hamd va sano aytib ulug'langlar va shukr qilinglar. Baqara surasi 186-oyat. Ramazon oyi musulmon hayotida ko'p marotaba keladi. Amal qiluvchi musulmon shuni ham biladiki, Qur'oni Karim Ramazon oyida nozil bo'la boshlangan. Shuningdek, amal qiluvchi va bilimi bor musulmon shuni ham biladiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hayotliklarida har yili Ramazon oyida o'sha paytgacha nozil bo'lgan Qur'on oyatlarini Hazrat Jabroil alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda takrorlab chiqardi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hayotlaridagi oxirgi yil bundan mustasnodir. Unda Qur'on to'liq nozil bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo tarafidan bugun sizlarga diningizni mukammal va ne'matimni komil qildim. Sizlarga islom dini sifatida ma'qul ko'rdim deb xushxabar berildi. Bu oxirgi yilda Hazrat Oysha radhiyallohu anhoning rivoyatiga ko'ra payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilarki, bu safar
Jabroil alayhissalom Qur'onni 2 marta takrorladi. Bas, Qur'oni Karimning Ramazon oyi bilan o'zgacha aloqasi borligi isbotlanadi. Har yili Ramazon oyi kelganda e'tiborimizni Qur'onning shu oyda nozil bo'lganligiga qaratadi. Go'yo Ramazon oyi o'zining fayz barakalari bilan birga Qur'onning shu oyda nozil bo'lganligini ham eslatmoq uchun keladi. Bugun men tilovat qilib bergan oyatning oxirgi qismi to'g'risida emas, faqat birinchi qismi to'g'risida gapirib beraman. Demak, Ramazon oyi ushbu buyuk kitob insonlar uchun hidoyat va rahnamolikni o'z ichiga olganligini hamda uning vositasida haq va botil o'rtasidagi farq ochiq oyat alomatlar bilan ochib berilganini eslatadi. Shuningdek, ro'zaning ahamiyati va uni qanday tutish kerakligi hamda Qur'oni ta'limining komil va tugal ekanligini eslatadi. Ammo bu barcha ishlarni eslatish faqat shu eslatmaning mohiyatini tushungandagina foyda beradi. Aks holda Ramazon har yili kelib ketaveradi. U har safar kelganda Ramazon va Qur'onning o'zaro aloqasini eslatadi. Biz bo'lsak, uning ahamiyatini eshitib xursand bo'laveramiz. Bu eslatishning foydasi uning ahamiyatini amallarimizda tatbiq qilgandagina bo'ladi. Bas bu maqsad Ramazon oyida Qur'on nozil qilingan degan so'zlarni eshitishimiz bilanoq Qur'onni qo'llarimizga olib, uni ko'proq o'qishga e'tibor berganimizdagina amalga oshadi. Ramazonni eslatish maqsad muddaosi faqat biz ushbu kunlarda Qur'on mazmunlarini tushunmoq va ularga e'tibor bermoqqa harakat qilganimizdagina ro'yobga chiqadi. Tokim bizga odamlar uchun hidoyatdir degan so'zning haqiqati ochilsin. Bizga Ramazon va Qur'onning o'zaro aloqasining eslatilmog'i, Qur'on ahkomlarini ayniqsa shu oyda kuch sarflab izlaganimizdagina oydinlashadi. Bas Ramazon bizga Qur'on buyruqlarini izlanglar deb eslatadi. Ramazonning yana bizga eslatadigan va e'tiborimizni qaratadigan narsasi Qur'on hukmlarini izlagandan keyin ularni o'z hayotimizga tatbiq qilishdir. Shuningdek, Ramazon bizga Qur'on ta'limi orqali Alloh taoloning haqqini ado etishda ilgarigidan ham ko'proq sa'y-harakat qilinglar deb eslatadi. Alloh taoloning haqqi uning ibodat haqqi ado etilgandigina ado etiladi. Ibodat haqqi esa namozlarni chiroyli qilib, kandasiz, o'z vaqtida Alloh taoloning roziligini olmoq uchun o'qimog'i hamda nafllar va zikri ilohiyga urg'u bermog'i bilan ado etiladi. Demak,
Allohga yaqin bo'lmoq uchun, ya'ni o'zlarini Alloh taologa yaqinlashtirmoq hamda Alloh taolo va uning bandasi o'rtalaridagi uzoqlikni yo'q qilish uchun bu haqni ado etishga urininglar. जो दूरी है उसे खत्म कर दो। रमजान ये याद दहानी करवाता है कि उस रस्से को मजबूती से Ramazon shuni ham eslatadiki, जिसका एक bir uchi Alloh taolo qo'lida bo'lgan खुदा ताला के हाथ va ikkinchisini esa u o'ziga yaqinlashish yo'llarini izlovchi bandalar uchun तलाश करने yerga tushirib qo'ygan arqonni mahkam ushlab olinglar. जो उसे पकड़ेगा वो खुदा ताला तक Kimda kim uni ushlab olsa, रमजान हमें u Allohga yetib oladi. करवाता है कि अल्लाह ताला फरमाता है Ramazon bizga करी Alloh taoloning अपनी इबादतों के men yaqinman नीचे करके degan so'zni eslatadi. फैज Bas o'z ibodat darajalarini yuksaltirib, रमजान Alloh taologa yaqinlashish fayz barakasiga ega bo'linglar. कि अल्लाह ताला के बंदों के हुकूक Ramazon bizga shuni eslatadiki, कोशिश करो। Alloh bandalarining haq huquqlarini कुरान करीम में oldingidan ham ko'proq bajarishga harakat qilinglar. जितने भी हुकूक हैं बंदों के Qur'oni Karimda bayon etilgan bandalarning barcha haq huquqlarini bajo keltirishga urininglar. Alloh taolo गैरों के भी musulmon emaslarning haq huquqlarini ham ado etishga juda ham katta urg'u beradi. और Shuningdek, उस मुसलमानों के लिए तो musulmonlarga o'zaro haq huquqlarini ado etish juda ko'p zikr qilingan. बाज लोग Ba'zi kishilar भूल जाते हैं qarindoshlarining haq huquqlarini unutib yuborishadi. Balkim yaqin qarindoshlar qon qarindoshchilik haq huquqlarini ham unutib yuborishadi. बाप Gohida menga qizlar xat yozishadiki, उनसे ota-onalar फर्क करते हैं o'g'illar va qizlar bilan qilinadigan muomalada farq qilishadi. तकसीम करने लगे Agarda o'zlarining hayotligida merosni bo'lib bersalar, रमजानों में o'g'illariga berib qo'yib, qizlarni undan mahrum qoldiradilar. और लड़कों को दे देते हैं अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए बच्चों से O'z ishlarini to'g'ri deb bildirish uchun qizlardan agarda merosni o'g'limga berib qo'ysam, siz qarshi emasmisiz deb so'rashadi. कोई हर्ज नहीं है, कोई Ayrim qizlar yozishadiki, biz uyalganimizdan hech qisi yo'q, qarshi emasmiz deb aytamiz. जबकि इंसाफ Shunda ular insof talablariga rioya qildik deb o'ylaydilar. करीम के वादे हुक्म के खिलाफ वर्जी Holbuki bu insof emas. Aksincha, zulm va ochiq ravshan Qur'onning buyrug'iga qarshilikdir. और खुशी भी है इस बात की Shu zamonda ham shunday zulm qiluvchi ota-onalarning borligi meni hayratga soladi. कुर्बानी Ikkinchi tomondan bu zamonda o'z ota-onalarining roziligi uchun qurbonlik beradigan qizlarning borligi meni suyuntiradi. दिली खुशी इसमें शामिल नहीं है उनकी Biroq तो फिर ota-onalar shuni esda tutsinlarki, agarda दे रहे हैं o'g'illar va qizlar bu qurbonlikni माँ बाप को गुनाह chin yurakdan rozi bo'lmay qilayotgan bo'lsalar, unda bu ish ota-onalarni gunohga bottirib qo'yadi. कि वो अल्लाह ताला का खौफ दिल में पैदा करे Men shunday zolim ota-onalarga takror aytaman. जो खुदगर्जी में बड़े Ular Alloh taolodan qo'rqmog'i kerak. औलादों पर कब्जा कर लेते हैं और बहनों को Shuningdek, ota-onalarga bosim o'tkazib, पेटों में merosni tortib oluvchi va opa-singillarni mahrum qoldiruvchi aka-ukalar होना चाहिए हमेशा o'z qorinlarini और अपनी olov bilan to'ldirayotganliklarini bilib olsinlar. Bas, ular Alloh taolodan qo'rqmog'i hamda o'zlarini isloh qilishga e'tibor bermoqlari kerak. फिर मैं Bu ish batafsil bayon qilinishi zarur bo'lgani uchun हमें किन bayon qilib berdim. ध्यान करवाता है जब हम रमजान को पाते हैं Ramazon bizga qanday ishlarni eslatadi degan mavzuga qaytaman. करवाने के लिए आता है Biz Ramazonni uchratganimizda की रोशनी में u bizga eslatish uchun keladiki, अपने अंदर har bir musulmon o'zida Qur'oni Karim ta'limi asosida और खुदा ताला qurbonlik ruhini paydo qilsin. खिलाफत अहमदिया के कायम रखने की खातिर Alloh taolo hamda Alloh taoloning jamoati uchun किया है Ahmadiyya xilofatini mustahkamlashtirish uchun जायजे लेकर jon, mol-mulk,
vaqt उसको निभाने की va or nomusini qurbon qilish uchun कि किस हद तक qilgan ahd paymonini o'zini sinagan holda bajarishga harakat qilmog'i kerak. निभाने का जज्बा दिल में मौजूद है। Ahd paymonlarga qay darajada rioya qilmoqdalar va shu ahd paymonga vafo qilmoq uchun yurakda qanchalik jo'shqinlik bor deb o'zlarini tekshirmoqlari kerak. उन्हें तलाश करें। Bu qurbonlik uchun Qur'onda qanday ahkomlar bor? इसके बारे में Bir-biri uchun qurbonlik qilmoq to'g'risida तलाश करें। qanday ahkomlar bor? Ularni izlanglar. इस बात की तरफ Ramazon bizga आने के लिए भी आता yana shuni ham eslatish uchun keladiki, है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु bizning yetakchimiz को Hazrat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamda तबाही dunyoni halokatdan va Alloh taoloning noroziligidan saqlash uchun और उसके लिए qanchalik qayg'u alam bor edi वसल्लम ने va shu uchun दुआएं payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo huzurida qanchalik tazarru va dard alam ila to'la duolar qilgan edilar. हमें इस बात की याद दिलाने के लिए आता है। Biz uning haqqini vafo qilmoq uchun qanday harakat qilishimiz kerak? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को Ramazon bizga shuni eslatish uchun keladiki, Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga अंजाम Hiro g'orida topshirib, keyin g'ordan chiqib, uni amalga oshirish uchun yuklagan vazifasi, ya'ni dard alamlarga to'la duolar ila Qur'on ta'limotini dunyoga tarqatish vazifasini आप payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namunalari va hukmlari bo'yicha तरह अंजाम देना। qanday qilib amalga oshirmog'imiz kerak. इस तरह कुरान करीम की इस तालीम पर अमल करना है। Biz Qur'onning Alloh taolo risolasini tarqatinglar, खुदा ताला uning tavhidini dunyoga tarqatinglar va tarqatib ketaveringlar. Risolasini tarqatishga harakat qilinglar degan ta'limiga qanday amal qilmog'imiz kerak? Ramazon bizga shuni eslatadiki, biz Hiro g'orida yakkalikni nazarda tutgandagina dinni dunyodan ustunroq qo'yish haqiqatining fahmiga yetamiz. तुम्हें दीन को दुनिया पर मुकद्दम रखने की हकीकत का सही फहम हासिल हो। Ramazon bizga shuni eslatadiki, के लिए payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni sevamiz desangizlar, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम unda का दावा है payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning har bir namunasining har qanday jihatini nazarda tutib, unga amal qilmoqqa harakat qilinglar. ये याद दहानी ये महीना करवाने आया है। इस बात Ushbu oy bizga shuni eslatish uchun keladiki, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalari रज़ी अल्लाह अन्हु qanday qilib का मुकाम इस तरह पाया। Alloh roziligiga erishdilar. क्योंकि ये सहाबा भी Chunki bu sahobalar ham biz uchun namunadirlar. हमें इस बात की याद दहानी के लिए भी आया है कि अपने आप को Demak, हज़रत bu oy bizga shuni ham eslatish uchun keladiki, ज़माने के लिए o'zlaringizni हम नहीं जा सकते। payg'ambar sallallohu alayhi va sallam davriga olib bormoqqa harakat qilinglar. जो उस ज़माने में Shubhasiz, पहुंचाने के biz jism bilan u davrga bora olmaymiz, ammo u davrga yetkazuvchi yo'llarni osonlashtiradigan Qur'on ta'limoti करवाने आया है। o'zining asl holatida oldimizda mavjuddir. दुनिया के अमन की ज़मानत और Ushbu oy कायम करने bizga shuni eslatish uchun keldiki, कुरान करीम ही है। dunyoga bildirib qo'yinglar. दुनिया को बताओ Dunyoning tinchligi kafolati कि दुनिया में va unda tinchlikni o'rnatmoq uchun haqiqiy ta'lim faqat Qur'ondir. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ही है। Dunyoga xabar beringlarki, याद दहानी dunyoda tinchlikni o'rnatmoqning komil namunasi faqat payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning namunasidir. दिल से बात करते हैं। Bu oy bizga shuni eslatish uchun keladiki, खुद भी o'zining har bir ahkomi to'g'risida dalil bilan gapiradigan kitob faqat Qur'ondir. उन लोगों में शामिल होने की जरूरत है। Shu sababdan अल्लाह ताला ने biz ham Qur'oni Karimga diqqat bilan fikr yuritmog'imiz अल्लाज़ीना va uning tafsirini o'qimog'imiz kerak. अल्लाज़ीना अतैनाहुमुल किताब
Alloh taolo Qur'oni Karimda biz kitob bergan zotlar हक का तिलावत uni haqiqiy tilovat qilishadi यानी वो लोग deb aytgan zotlar safiga qo'shilmog'imiz kerak. करते हैं जिस तरह उसकी तिलावत का हक है। यानी पढ़ने का भी हक अदा करते हैं, गौर करने का भी Ya'ni ular o'qish haqqini ham ado etadilar va diqqat qilish haqqiga ham vafo qiladilar. अमल करने का भी हक Shuningdek, ular nimaiki o'qigan yoki eshitgan yo diqqat qilgan bo'lsalar, के दावे unga amal qilmoq haqqini ham bajaradilar. लोगों में शामिल हो जाएंगे जिन्होंने Agarda bu haq huquqlar ado etilmayotgan bo'lsa, unda biz musulmonmiz degan da'vo faqat quruq gapdir. तिलावत और उस पर अमल का Unda biz oxir zamonda paydo bo'ladigan Qur'oni Karimni o'qimoq va unga amal qilmoq haqqini ado etmaydigan va payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni xavotirga solganlar safiga qo'shilib ketamiz. Bular to'g'risida Qur'oni Karimda रसूल कहेगा quyidagicha aytilgan. क्योंकि मेरी कौम ने इस कुरान को मतरूक कर छोड़ा है। Ya'ni payg'ambar aytadilarki, albatta mening qavmim खुशखबरियां देता ushbu Qur'onni ortlariga tashlab yubordi. Demak, bu oy bizga juda ko'p xushxabarlar berish bilan birga bizga katta mas'uliyatni ham yuklaydi हद तक va bizni ogohlantiradi ham. इन पर अमल कर रहे हैं। Yana shuni eslatadiki, अपने जायजे biz qay darajada Qur'on ta'limotiga amal qilmoqdamiz deb o'zlarimizni tekshirib turmog'imiz kerak. दूर करने का बायस बन रहे हो। Qay darajada payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tashvishlarini yo'q qilmoqdamiz deb ham o'zlarimizni tekshirib turmog'imiz kerak. खुदा ताला Aks holda Ramazon ham, Qur'on ham bizga hech qanday foyda yetkazmaydi. उसके लिए उसने Alloh taolo करीम में biz bo'lishimiz kerak bo'lgan inson va mo'minlar turini bayon qildi और इस va buning uchun Qur'oni Karimda yuzlab ahkomlar taqdim qildi. So'ng इस्लाह की bu davrda Hazrat Imom Mahdi alayhissalom orqali तालीम o'zimizni isloh qilmoqqa करने पर e'tiborimizni qaratib, ul zot orqali Qur'oni Karimning go'zal ta'limini hayotimizga tatbiq qilishga targ'ib qilgan. मैंने इन चंद बातों की तरफ खुसूसन तवज्जो दिलाई है कि रमजान और Men Ramazon va Qur'on bizga eslatadigan narsalardan ayrimlarini qisqacha aytib berdim. कुरान करीम में Lekin men aytganimdek, तलाश करके Qur'oni Karimda yuzlab ahkomlar bor. अपनी जिंदगियां गुजारने की Biz ularni axtarib, ularga rioya qilgan holda hayot kechirmog'imiz kerak. Bu faqat Alloh taoloning fazl marhamati ila bo'lishi mumkin. दुआओं की तरफ तवज्जो दिलाई Uning fazl marhamatiga ega bo'lmog'imiz uchun u bizning e'tiborimizni duolarga qaratgan. करूंगा जो अल्लाह ताला ने एक मोमिन की खुसूसियात बयान की हैं उनमें से Alloh taolo bizga Qur'oni Karimda yuzlab buyruqlar bergan. में हमें Hozir men अल्लाह ताला ने Alloh taolo bayon etgan mo'min bandasining xosiyatlaridan ikkitasini aytib o'taman. हमारे आपस का Zero ularda haqiqiy foyda bo'lish bilan birga ular bizning o'zaro aloqamiz va jamiyat tinchligi uchun zarurdir. Xuddi biz boshqa ahkomlarga amal qilganimizda Alloh taoloning yaqinligi nasib bo'lgandek, ularga ham amal qilganda करके Alloh taoloning yaqinligi ato etiladi. अल्लाह ताला हासिल होता है। उसी तरह इन बातों पर भी अमल करके अल्लाह ताला को भी हासिल होगा। उनमें से पहली बात तो आजिज़ी और इनकिसारी Bulardan birinchisi kamtarlik va xoksorlikdir. ने अपने बंदों Haqiqatda bu ko'pgina masalalarning yechimidir. उन बंदों की Alloh taolo o'z bandalarining haqiqiy musulmon bandalarining, unga ibodat qiluvchi bandalarining, उन बंदों uning fazl va rahmatini izlovchi bandalarining bayon qilgan xususiyatlardan eng kattasini shunday marhamat qilgan उनमें से एक बहुत बड़ी खुसूसियत ये है फरमाया व इबादुर रहमान va yerda xoksorona, kamtarona yuradigan zotlargina Rahmon bandalaridir. और रहमान के सच्चे बंदे वो होते हैं जो जमीन पर आए Ya'ni va mensimasdan odamlarga yuzingni burishtirma
va yerda kekkayib yurma. तमशे फिल अर्ज़ Shubhasiz Alloh taolo har bir maqtanchoq va takabburlik qiluvchi kimsani sevmaydi. Va Alloh taoloning sevgisi topilmaganda करने वाले insonning hech bir yaxshiligi qabul bo'lmaydi. जो खुदा ताला का प्यार न मिले तो इंसान की कोई Alloh taolo tarafidan yordam berilmaydi. Bas men Alloh taologa iymon keltiruvchiman, कौन men mo'minman deb da'vo qiladigan va boshqa tomondan menga Alloh taoloning sevgisiga ehtiyoj yo'q deydigan inson bormi? खुदा ताला पर Shubhasiz ईमान का दावा करे biron bir aql farosatga ega bo'lgan inson hamda musulmon shunday deyishi mumkin emas. खुदा ताला की मोहब्बत की परवाह नहीं Ammo haqiqatda ko'ramizki, kundalik aloqalarda ko'pgina masalalar va nizolar tagida takabburlik yotadi. ये बात नहीं कर सकते Kimda takabburlik लेकिन va takabburlik natijasidagi yolg'on manmanlik yo'q bo'lsa, और रोजमर्रा uning masalalari बहुत से मसाइल hech qachon chuvalashmaydi. की वजह बहुत से झगड़ों की Takabburlik qaysarlikka olib boradi. So'ngra manmanlik va qaysarlik masalalarni yechish o'rniga ularni cho'zib, chuvalashtirib yuboradi. तकब्बुर की वजह से झूठी अना नहीं Oxirgi kunlarda कभी नहीं उलझते ko'p nizolar meni oldimga muhokamaga yuboriladi. ले जाते हैं Bu nizolarning ko'pchiligi yechimiga manmanlik va qaysarlik monelik qiladi. टूल देना शुरू कर देते हैं उलझाना शुरू कर Demak, agar inson Alloh taoloning sevgisiga muhtoj bo'lsa, बहुत से झगड़े मेरे agar bir musulmon u menga kerak deb o'ylasa, सिर्फ इसलिए men mo'min musulmon deganda avvalo Ahmadiy musulmonni nazarda tutaman. नहीं सुलझ रही होती U holda shunday narsalardan saqlanish kerak. और जिद आड़े आ रही होती बस अगर इंसान Qur'on ta'limotiga amal qilgandagina खुद की जरूरत Ramazonning fayz barakasi ato etiladi. जब मैं मुसलमान कहता हूँ तो सबसे पहले Ro'zalar Qur'on ta'limotiga amal qilgandagina foyda yetkazadi. से बचना होगा Bas nizolari va o'zaro kelishmovchiliklari faqat takabburlik hamda manmanlik sababli cho'zilib ketgan kishilarga ma'lum bo'lsinki, bu nizolar va kelishmovchiliklar faqat takabbur hamda manmanlik natijasida yuz beradi. अनाओं और तकब्बुर की वजह से तूल पकड़े हुए हैं Ular bu Ramazonda वाज़ेह हो kamtarlikni ko'rsatib turib, जाते हैं ये होते ही तकब्बुर sulh qilishga qo'l cho'zmog'i kerak. उन्हें इस रमजान में Alloh taoloning sevgisini jalb qilish uchun yerda xoksorlik bilan yuruvchi Rahmon bandalari safiga qo'shilishga harakat qilish kerak. शामिल होने की कोशिश करनी चाहिए Ular doimo shuni ko'zda tutishadiki, dunyoviy zarar ko'rsak ham Allohimiz bizdan rozi bo'lsin. Men aytmoqchi bo'lgan ikkinchi narsa ham shunga tegishli bo'lib, u sabrdir. ये हमारा खुदा Alloh taolo marhamat qiladiki, Alloh taolodan sabr va duo bilan yordam tilanglar. दूसरी बात Har bir soniyada Alloh taoloning yordamiga muhtoj emas kishi bormi? जो है सब्र Bu yordam faqat sabr va duo bilan ato etiladi. सब्र व सलात Alloh taolo marhamat qiladiki, सब्र sabr va duoning haqini ham kamtar kishilargina ado eta oladilar. Bu to'g'rida ताला की मदद shunday deb marhamat qilindi. लेकिन ये मदद मिलती है Ya'ni kamtarlik va xoksorlik qilguvchilardan bo'lak boshqalar uchun bu qiyin ish. दुआ का हक भी वही अदा कर सकते हैं Bas bu oyatda kamtarlikni sabr va duo bilan qo'shib Alloh taoloning yordamini hosil qilish vositasiga aylantirilgan. Ya'ni Alloh taoloning yordami duo va sabrga e'tibor qaratganda topiladi. Bu xosiyat kamtarlik ko'rsatuvchi kishilardagina bo'ladi. सब्र और दुआ Alloh taoloning ahkomlariga amal qilguvchilargina kamtar bo'la oladilar. यानी अल्लाह ताला की मदद मिलती Bas है दुआ kamtarlik Alloh taologa ibodat qilguvchilarning fazilatidir. उन्हीं लोगों में होती है Inson har bir darajada kamtarlik ko'rsatganda ताला क्या Alloh taolo aytgan haqlarni duo va sobit qadamlik bilan vafo qilmoqqa uringanda इबादत करने वालों va Alloh taoloning ostonasiga nihoyatda kamtarlik bilan yiqilganda
unga Alloh taoloning yordami nasib bo'ladi. उनकी Agar Alloh taolo aytgan bandalarning haq huquqlarini bajo keltirmoq uchun Allohdan kuch-quvvat tilasangiz va bag'rikengligingizni ko'rsatsangiz, इंसान Alloh taoloning fazl marhamatiga ega bo'lasizlar. तो खुदा ताला की मदद शामिल है। Demak, har qanday munosabatlarda va ibodat qilishda Alloh taoloning fazl marhamatini jalb qilish uchun kamtarlik nihoyatda zarur. खुदा ताला से मांगो। Bu ish amalga oshganda Alloh taolo dunyoviy ziyonlardan saqlaydi. Dushmanlarga qarshi yordam ham beradi. Ruhoniyat rivojlanadi, jamiyatdagi aloqalar go'zallashadi va kishi Alloh taoloning roziligini hosil qiluvchi inson bo'ladi. Bir mo'min bandaning xohish istagi faqat shuginadir va shunday bo'lishi ham kerak. दुश्मनों के खिलाफ भी मदद देगा। Ushbu Ramazonda men yuqorida aytgan gaplar asosida o'zlarimizni tekshirishimiz kerak. Toki bu Ramazonda o'z ahvollarimizni Alloh taolo bergan ta'lim bo'yicha o'zgartirishni qanchalik rejalashtirganimizni bilaylik. बस हमें चाहिए Aks holda Ramazon har yili keladi va kelib turaveradi. Biz har yili hayotimiz davomida Qur'oni Karimning nozil bo'lishi haqidagi ilmiy bahs munozaralarni eshitib boraveramiz. ताला की बताई हुई तालीम के मुताबिक ढालने की कोशिश करने का मंसूबा बनाया और इस तरफ कदम बढ़ाने शुरू करते हैं। Alloh taolo Hudan linnasi deb e'tiborimizni shunga qaratganki, sizlar Qur'on nozil bo'lishining qanday mazmun ma'nosi bor degan yuzaki ilmiy bahs munozaralar bilangina cheklanib qolmanglar. Aksincha, teranroq fikr yuritib, ushbu hidoyat durlarini izlab, u orqali o'z dunyoyingizni va oxiratingizni tuzatib olinglar. नास कहकर इस तरफ तवज्जो दिलाई है। Hazrat Imom Mahdi alayhissalom marhamat qiladilar. Ogoh bo'linglar. Qur'on haqiqiy barakatlar manbai hamda najotning haqqoniy vositasidir. Qur'oni Karimga amal qilmaydigan kishilar o'zlarini xatolikka yo'l qo'ymoqdalar. इस हिदायत के Amal qilmaydiganlarning birinchi guruhi unga iymon keltirmaydilar va uni Allohning kalomi deb tan olmaydilar. Bu kishilar juda ham uzoqlashib ketganlar, ammo uning Alloh taoloning kalomi hamda shifo ato qilguvchi va najot berguvchi ekanligiga iymon keltiruvchilar unga amal qilmasalar, bu juda ham hayratlanarli va afsuslanarli ish. Ularning ko'pchiligi umrida uni bir marta ham tilovat qilmaganlar. ताला का कलाम Alloh taoloning kalomidan g'ofil va beparvo bo'lgan kishilarga quyidagicha misol to'g'ri keladi. Bir kishi biladiki, falon yerda nihoyatda toza, shirin hamda muzdek chashma bor. Uning suvi ko'pgina kasalliklar uchun foydali va shifo berguvchi ekanligiga qat'iy ishonadi. Ammo ushbu ma'lumotlarga ega bo'lib, chanqaganda va har xil kasallarga mubtalo bo'lganda ham u chashmaga bormasa, bu uning qanchalik baxtsizligi va johil ekanligiga dalolat qiladi. और लापरवाह हैं। U kishi og'zini u chashmaga qo'yib, undan to'yib, uning shifo berguvchi suvidan lazzatlanishi kerak edi. Uning misoli bilimga ega bo'lib turib ham xuddi o'lim kelib uni yo'q qilgunga qadar undan uzoq turadigan bexabar inson kabidir. Shunday kishining holati ibrat va nasihatga loyiqdir. Hozir musulmonlarning ahvoli ham xuddi shunday. Ular jami taraqqiyot va muvaffaqiyatlar kaliti bo'lmish Qur'on hamda unga amal qilish zarur ekanligini bilishadi. Biroq shunga qaramay unga nisbatan beparvolik bilan muomala qilinadi. जैसा कि बेखबर Yana Imom Mahdi alayhissalom aytadilar: musulmonlar bu chashmani misli yo'q bir ne'mat bilmoqlari hamda uni e'zozlamoqlari kerak. So'ng qanday qilib Alloh taolo ularning kulfatlarini va qiyinchiliklarini uzoqlashtirishga boqsinlar. Koshkiydi musulmonlar tushunsinlar va o'ylasalar. Alloh taolo ular uchun ezgulik yo'lini yaratib berdi. Ular unda yurib foydalanmoqlari kerak. Bugun dunyoda nima bo'lmoqda? Islom dunyosidagi yetakchilar ham, fuqarolar ham bir-birini o'ldirishga tayyor o'tirishadi. Musulmonlar o'zaro yuzlab insonlarni qirib tashlamoqdalar.
Koshki ular bu zamonning imom Mahdisiga quloq solsalar va Qur'on ta'limotiga amal qilsalar. Ana shunda ushbu fitna fasod o'z-o'zidan barham topardi. Alloh taolo musulmonlarga aql bersin va ularga Qur'on ta'limotlariga amal qilishga kuch-quvvat bersin. Ammo Hazrat Masih Maud alayhisalom bizga ham aytadilarki, Qur'oni Karim ustida chuqur fikr yuritinglar. Unda yaxshiliklar va yomonliklarning tafsilotlari hamda kelgusi davr to'g'risida xushxabarlar bor. Yaxshilab tushunib olinglar. Albatta, u hech kim unga e'tiroz bildira olmaydigan dinni taqdim etadi. Zero inson uning barokatlarini va yangi toza mevalarini terib turadi. Injilda tinchomil sifatida bayon etilmagan. Uning ta'limi o'z davriga to'g'ri kelishi mumkin, ammo u doimo va har qanday vaziyatlarda yaroqli emas. Bu sharaf faqat Qur'onga xosdir. Alloh taolo unda har qanday kasallik ilojini aytib berdi va jami quvvatlarni tarbiya qildi, hamda yomonliklardan saqlanish uchun yo'l yo'riqlarni ochib berdi. Shuning uchun Qur'oni Karimni tilovat qilib turinglar va duo qilinglar hamda ish harakatlaringizni Qur'on ta'limotiga muvofiqlashtirmoqqa harakat qilinglar. Demak, mana shu nasihatlar faqat begonalarga emas, bizga ham tegishlidir. Chunki biz ham Qur'on ta'limotiga amal qilmoqimiz va Qur'on ta'limotini o'zlashtirmoqimiz lozim. Barcha ishlarimizga Qur'on ta'limini tatbiq qilmoqimiz kerak, toki bizning dunyomiz ham, oxiratimiz ham go'zal bo'lsin. Alloh taolo bizga kuch-quvvat ato etsin. Biz ushbu buyuk kitob ta'limini o'z hayotimizning bir bo'lagi qilaylik. Alloh taoloning roziligini olaylik. Bu Ramazon bizga avvalgisidan ham ko'proq Qur'on va ilm ma'rifatini beradigan hamda Alloh taoloning yaqinligini ato etadigan bo'lsin. Amin. हम इस अजीम किताब की तालीम को अपनी जिंदगियों का हिस्सा बनाकर खुदा ताला की रजा को हासिल करने वाले बन सकें और ये रमज़ान हमें पहले से बढ़कर कुरान करीम का इल्म और इरफान अता करने वाला भी हो और अपना कुर्ब दिलाने वाला भी हो. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله